Dünya miqyosida xalqlar, millatlar kelajagiga tahdid tug'diruvchi bir qancha omillar mavjud. Ulardan biri giyohvandlik balosidir. Global muammoga aylangan ushbu illatga qarshi kurashishda davlatlararo hamkorlik muhim ahamiyat kasb etadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda 500 milliondan ortiq odam giyohvandlik dardiga yo'liqqan. Uning aksariyat qismini 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil etmoqda. Buning oqibatida har yili 200 mingdan ortiq kishi hayotdan ko'z yumadi. Shu bilan birga jahonda sodir etilayotgan jinoyatlarning 57% giyohvandlar hissasiga to'g'ri keladi. Shu boisdan giyohvandlikka qarshi kurashishni kuchaytirish maqsadida Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan narkotik moddalar to'g'risidagi psixotrop moddalar hamda giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish to'g'risidagi konvensiyalar qabul qilinib, 1987-yil 7-dekabrdagi rezolyutsiyasiga ko'ra 26-iyun xalqaro narkotik moddalarni suiiste'mol qilish va ularning noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish kuni deb e'lon qilingan. Respublikamizda ham narkotik moddalarni noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish va oldini olish borasidagi choralarni keng jamoatchilikka yetkazish, shuningdek, mazkur sohaga oid katta xayriya aksiyalari, konsert dasturlari, sport musobaqalari, giyohvandlikka qarshi kurashishga yo'naltirilgan turli ko'rgazmalar, soha mutaxassislari bilan uchrashuvlar va boshqa ommaviy tadbirlar tashkil etilishi an'anaga aylangan. Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida Shimoliy G'arbiy harbiy okrug, Qoraqalpog'iston Respublikasi OITSga qarshi kurashish markazi hamda Nukus G'arbiy prokuraturasi mutaxassislari ishtirokida armiya saflarida narkotik moddalarga o'rin yo'q mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Tadbirda soha xodimlari bu illat oqibatlari hamda ularga qarshi kurashish maqsadida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar xususida so'zlab, ishtirokchilarni sog'lom turmush tarziga amal qilishiga, narkotik va psixotrop moddalarning safimizga kirib kelishining oldini olishga chaqirdi. Davra suhbati davomida ishtirokchilarga mavzu yuzasidan video materiallar namoyish etilib, targ'ibot materiallari tarqatildi. Mana bugun Nukus garnizonimizda umumjahon giyohvandlikka qarshi kuni munosabatiga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Bu tadbirda yoshlarni giyohvandlikka, narkomaniyaga qarshi o'z yomon illatlarini yo'qotishga qaratilgan bir ajoyib ma'ruzani tingladik. Mutaxassislar tomonidan aytib o'tilgan fikrlar, ma'ruzalar bu yoshlarni giyohvandlikka qarshi qaratilgan immunitet shakllantirishiga xizmat qiladi.